Jamoat transporti hayotimizning bir bo'lagi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Usiz ko'chalarimizni tasavvur qila olmaymiz. Uzoqimizni yaqin qiladigan eng qulay transport vositasi. Shu bois yurtimizda keyingi yillarda mazkur sohaga alohida e'tibor qaratilmoqda. Birgina Andijon viloyatida o'tgan yillar davomida jamoat transporti tizimini yangilash, dunyodagi qator megapolislarni rivojlantirish borasidagi tajribalarga asoslangan holda takomillashtirish borasida aniq chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Hozirgi lavhamizda ana shu haqda so'z boradi. İnsan hayotiy ehtiyojlardan yana biri xavfsiz, sifatli, malakali transport xizmatiga ega bo'lish. Viloyatimizda bu borada amal ishlar boshlangan. Davlat rahbarining jamoat transporti va uning infratuzilmasini yanada takomillashtirish borasida belgilab berilgan vazifalardan kelib chiqib, viloyatimizga yangi, zamonaviy, muhimi xavfsiz avtobus va mikroavtobuslar keltirilmoqda. Navbatdagi ana shunday mikroavtobuslarning 9-tasi yana viloyatimizga yetib keldi. Mazkur mikroavtobuslarning yo'nalishlarini belgilash va haydovchilarga topshirish jarayonida ishtirok etgan viloyat hokimi Shuhratbek Abdurahmonov aholining murojaatlarini inobatga olish, oraliq vaqtlarini nazorat qilish hamda malakali sifatli transport xizmatini ko'rsatish bo'yicha o'z taklif va tavsiyalarini berdi. E'tiborlisi keltirilgan transport vositalari qator qulaylik va imkoniyatlarga ega, yozda salqin va musaffo havoni ta'minlovchi qurilmalar joylashtirilgan. 2021 yil mobaynida 60 million so'm mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan Xitoy kompaniyasi Zhongtong Bus LTD korxonasidan shartnoma imzolangan. Ushbu shartnomaning miqdori 5 million dollardan ortiq. Bugungi kuniga kelib 66 ta avtobusda olib kelindi. Qo'shimcha ravishda yana 9 ta mikroavtobusda olib kelindi. 2022 yil mobaynida yana 31 ta mikroavtobuslar hamda 14 ta avtobusda olib kelish rejalashtirilgan. Albatta u ushbu olib kelingan mikroavtobuslar aholi gavjum bo'lgan yo'nalishlarga qo'yiladi hamda ularni oralig'i albatta boshqa transport vositalariga xalaqit bermagan holatda 5 ming ta 10 minggacha bo'lgan oraliq interval asosida harakatlarni amalga oshiradi. Haqiqatan ham barcha qulayliklarga ega zamonaviy mikroavtobuslar Xitoydan keltirildi. Viloyat rahbari yangi keltirilgan jamoat transportlarini yo'lovchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlari va imkoniyatlari bilan tanishar ekan, xalqimizning uzog'ini yaqin qilishda bu kabi transportlarni ko'paytirish kerakligini ta'kidladi. Albatta, yurtimiz aholiga namunali va sifatli, muhimi arzon va xavfsiz jamoat transporti xizmati ko'rsatishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bularning barchasi inson qadri va manfaati uchun xizmat qiladi. Bu kabi mikroavtobuslarning Andijon viloyatiga keltirilishi davom etadi.